Milyonlar o'yini bo'lmish futbol olami hamma uchun qiziqarlidir. Uning olamida turli davrlarda turli xil futbolchilar qirol vazifasini o'ynagan. Anglaganingizdek, hozir biz sizning e'tiboringizga 2015-yilda eng ko'p pul topgan futbolchilar 5 taligini taqdim etamiz. Braziliyalik yosh futbolchi Neymar 2015-yilda 31,7 million AQSh dollari miqdorida pul ishlashga muvaffaq bo'lgan. Buni u Barselonadagi o'yin uchun emas, ko'plab yirik kompaniyalardagi reklamalarda ishtiroki uchun olgan. Demak, Neymar 5-o'rin. 4-o'rinni Real Madridga transferi 91 millionga tushgan yarim himoyachi Gareth Bale 31,9 million dollar bilan egalladi. Paris Saint-Germain hujumchisi Zlatan Ibrahimovic 3-o'rinda. Uning 2015-yildagi daromadi 41,8 million AQSh dollarini tashkil etgan. Ibrahimovic o'tgan yili Forbes ro'yxatida ham 3-o'rinda edi. Barcelona hujumchisi va Barselonachilar xaloskori Lionel Messi 70 million dollar bilan 2-o'ringa loyiq topildi. Uning asosiy mablag' manbasi Adidas kompaniyasi desak to'g'ri bo'ladi. Qirollik klubining mashhur futbolchisi va dunyo bo'yicha eng ko'p muxlisga ega Cristiano Ronaldo 2015-yil 79 million dollar ishlagani bilan ushbu ro'yxatni boshqaryapti. Ayni damda Ronaldo'da 7 deya nomlangan tungi klub ham bo'lib, klub unga deyarli daromad keltirmaydi. Uning ham asosiy mablag' manbasi yirik brend kompaniyalardir.